Hadislerden saboqlar. Zikrilla ne'mat. Insoniylik odobi. Sarvarjon tongda turib yuz qo'lini yuvib nonushtaga o'tirganida buvisi va dadasi allaqachon ovqatlanib bo'lishgan. Buvisi Amina aya uyning to'ridagi ko'rpacha ustida tasbih o'girib o'tirar. Dadasi Anvarjon esa ishga jo'nash taraddudida Nexiasini o't oldirib turardi. Oshxonada kuymalanib yurgan oyisi Sarvarjonning oldiga likopchada qaynoq quymoq keltirib qo'yarkan, "Mana bolam, o'zing yaxshi ko'rgan quymoqni pishirdim. Tezroq yeb olgin, maktabinga kech qolmagin. Endi 5-sinf sinfga o'tding. Baholaring ham 5 bo'lsin," dedi. Sarvarjon, "Xo'p bo'ladi oyijon," deb ishtaha bilan nonushta qilishga kirishdi. Oyisi esa mashina oynasini artayotgan erining yoniga borib, "Dadasi, kecha qo'shni qishloqda yashovchi do'stingiz Olimjonning xotini Sojidaxonni ko'rgandim. Do'stingizning mazasi qochib, kasalxonaga tushib qolibdi. Vaqt topib, birov ko'rib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi," dedi. "Uni nima jin uribdi?" dedi Sarvarning dadasi, bamayli xotir ishini davom ettirarkan. "Bilmadim. Sojidaning aytishicha to'satdan yuragi xuruj qilib qolibdi. O'zi shu kunlarda ishim ko'payib ketgan. Kasalxonadan chiqqach uyga borib bir xabar olarman," dedi Anvar aka beparvolik bilan. Eru xotinning suhbatini eshitib turgan Amina xola tasbehini joynamoz ustiga qo'yib asta o'g'lining yoniga keldi. "Menga qara bolam, ish topiladi. Ammo inson topilmaydi. Do'st topilmaydi," dedi Anvarjonga. "Olimjon ham xuddi o'z o'g'limizday bo'lib qolgan aziz do'sting. Shu bugunoq bir iloj qilib, vaqt topib uni kasalxonaga ko'rishga borgin. Bunday paytlarda yaqin kishilarning oddiy ko'ngil so'rashi bir tasallis ham kishiga katta madad bo'ladi. Bu haqda Nabiy sallallohu alayhi vasallam uch narsa har bir musulmonning zimmasidagi haqdir. Bemorni ko'rgani borish, biror kishi vafot etsa janozada hozir bo'lish va aksa urgan kishiga agar u Alloh azza va jallaga hamd aytsa sog'liq tilash deganlar. Tushundingmi?" "Tushundim onajon. Bugunoq borib Olimjonning holidan xabar olaman. Meni kechiring," dedi Sarvarning dadasi to'q qizarib. So'ng mashinasiga o'tirib ishga jo'nab ketdi. Amina buvi uning ortidan duo qilib, asta-sekin iziga qaytib kelib, joyiga o'tirdi va yana tasbihini qo'liga oldi. Nonushta qila turib bu voqeani kuzatib turgan Sarvarjonning esiga sinfdosh do'sti Alisherning 3 kundan buyon shamollab kasalxonada yotgani tushdi. Uni borib ko'rish kerak. Uning miyasiga yarq etib shu fikr keldi. Fotiha o'qib, dasturxon boshidan turar ekan portfelni yelkasiga osib, "Oyjon, men bugun maktabdan bir soatcha kechroq kelaman," dedi. "Nimaga bolajonim? Axir bugun qo'shimcha darsing yo'q edi?" deb so'radi oyisi. "Mening ham bir sinfdosh do'stim shamollab kasalxonada yotibdi. Darsdan so'ng o'rtoqlarim bilan gaplashib, uni ko'rgani boramiz." "Mayli bolam, shunday qilinglar. Do'st do'stga shunday kunlarda bilinadi," dedi oyisi xursand bo'lib. "Voy, mening aqlli toychog'imdan o'rgilay. Dadasiga aytgan gaplarim bunga ham ta'sir qilibdi-ku," dedi o'rnidan turib kelib, Sarvarjonni bag'riga bosib, sochlarini silar ekan bo'lsa. "Hamisha ana shunday aqlli va odobli bola bo'lgin. Odamiylik aslo seni tark etmasin," dedi nabirasining peshonasidan o'pib. Sarvarjon qushday yengil bo'lib, xush kayfiyatda maktab tomon yo'l oldi.